Uf, qani edi shu ko'zani ichidan jimpin chiqsa-yu, shu takasaltang o'g'limni boyroq bir kelinga uylantirib olsam. Voy, Xudoyo, tavba qil. Amringizni yebsiz, tekinxo'rim. E? Ey, adashib ketdim. Xaloskorim demoqchi edim. Buyuring. Menga kelin kerak. Boy kelin kerak. Agar o'g'lim sinib qolgan taqdirda ham o'g'limni ko'taradigan kelin kerak. O'g'li sir bo'lmasa nima ish qiladi? Uyda yotadi. Bunga ham kelin laqabli sponsor kerak-ku. Ha, bittasi bor, faqat Bekobodda bo'laveradimi? Bo'pti, ko'rsat, qayerdan bo'lsam, boymi? Bo'ldi. Yuring endi. To'xta, kiyiming almashtir. Bunaqa bo'lsang bo'lmaydi-da. To'g'ri aytasiz. Hozir. Qarang. E, jin, qayerga olib kelding meni? Bekoboddagi yoshlar bog'iga olib keldim. Yoshlar bog'ini egasi o Kamilla. Sizni buddishi keliningiz. Oqchochmi? Ha, ham o'zi ishchi, ham direktor, hamma narsasi o'zi. Bu parkdachi 10 xildan 20 xilgacha attraksionlar bo'lib, 10 mingdan 20 minggacha bolalar maza qilib o'tsa bo'ladi. Endi hisoblanglar, kuniga qancha daromad, ha? 10 mingdan 20 minggacha. Yomon emas, yaxshi-yu. Undan ham boyrog'i yo'qmi? Unda nimaroq kerak? Ha. Ha, bo'pti, yuring. Kamila, Ha, ha. Ushqamadimi? Учебный центр ga bor. Hay. Mana, xaloskorim, sizga Brain School o'quv markazi bor, sizga zo'r kelin topdim. Shunaqa zo'r, shunaqa boy. Bu yerdachi rus tili, ingliz tili, turk tili, koreys tili, matematikalarni noldan boshlab o'rgatishadi. Bu markazda, xaloskorim, IELTS, CEFR sertifikatlarini eng yuqori ballarda olgan o'quvchilar bor. Eng qizig'ini aytaymi? Bu keliningizni, xudo xohlasa, Xos degan shaharchada yana bitta filiali borda. Qizni ko'rsat. Давай, yuring. Salom, qizim. Get lost. Nima dedi u? Boyman dedi. Bundan ham boyrog'i, qalbi ko'pikday oppog'i yo'qmi? Bor, yuring, olib boraman. Mo'ykaga bor. Ushqamadimi? Qiz mo'ykachi bo'ladi, yigit poygachi bo'ladi. E, qayerga olib kelding meni? Bu Xos qishloqda joylashgan o'smiz mo'ykasiga olib keldimda. Bu yerda zo'r qiz ishlaydi. Qalbi ko'pikdek toza. Bu yerdachi mo'yka qilgan mashinalar o'smiz degan filtr suvda yursa, mana ustida latta bilan artish shart emas. Shunday mo'yka qilgandan keyin, karcher qilgandan keyin o'zi oppoq bo'ladi. Qani, ko'rsat qizingni. Ye, ana u qiz-ku. Hech qaysi qiz yo'qda, hammasi Zaynab. Menga три в одном ni reklama qilyapsanmi? Teshik tog'orangni boshingga yop, poraxo'r. E, nima dedi? Teshik tog'ora dedi. Teshik munchoq yerda qolmas, yerda qolsa kimlar olmas?